12 kanalni tomosha qilayotgan barcha-barchaga assalomu alaykum. Afg'oniston qadimgi davrlardanoq ko'plab Yevroosiyolik etnik guruhlar uchun haqiqiy vatanga aylangan. Qabilalar ko'chishi, urushlar, bosqinlar, qavmlarning o'zaro aralashuvi, ularning barchasi aholining rang-barang etnik tarkibi shakllanishiga sabab bo'lgan. Afg'oniston aholisini necha kishi tashkil qilishi aniq emas. Ekspertlarning o'tgan yilgi hisob-kitoblariga ko'ra, mamlakat hududida 34 million kishi hayot kechiradi. Asia Foundation tadqiqotlari Afg'onistondagi eng katta etnik guruh pushtunlar ekanligini qayd etishgan. Ular mamlakat aholisining 40%ini tashkil qiladi. Pushtunlarning soni 15 million kishiga teng, tojiklar kattaligi bo'yicha 2-o'rinda turadigan etnik guruh bo'lib, ularning soni 11 milliondan 13 million kishigacha. Bu mamlakat aholisining 33%iga teng keladi. Afg'oniston hududida yashaydigan o'zbeklar soni bo'yicha aniq ma'lumotlar yo'q. Afg'onistonlik o'zbeklar soni 2.7 milliondan 3.5 million kishigacha bo'lishi mumkin. Bu mamlakat aholisining 9-10%iga to'g'ri keladi. Afg'onistondagi qolgan etnik guruhlarni turkmanlar, charaymoqlar, balujlar va boshqa ko'plab kichik guruhlar tashkil qiladi. Bir so'z bilan aytganda, Afg'oniston aholisining 50%ini tojiklar va o'zbeklar tashkil qiladi. Ushbu etnik guruhlarning teng yarmi mamlakat poytaxti Qobul shahrida hayot kechirishadi. Ayrim ma'lumotlarga ko'ra, Qobul shahrida yashaydigan tojiklar va o'zbeklar soni 2 million kishidan ortiq. Bu yerda erkaklarning o'rtacha umr davomiyligi 44.8, ayollarning o'rtacha umr davomiyligi 45.3 yilga to'g'ri keladi. Bu dunyodagi o'rtacha umr davomiyligi 71 yoshni tashkil qiluvchi me'yoriy ko'rsatkichdan ancha past. Birlashgan Millatlar Tashkiloti aholi departamentining iqtisodiy va ijtimoiy masalalar bo'yicha bo'linmasi ma'lumotlariga ko'ra, mamlakatning statistika xizmatlari tomonidan 2018-yilda Afg'oniston aholisi 3 million 158 ming kishini tashkil qilishi qayd etilgan. Ularning 1.5 milliondan ortig'i ko'chmanchilar bo'lsa, 30.8 millioni o'troq hayot tarzini kechiradi. Markaziy razvedka xizmati esa ularning soni 34.94 million kishiga teng ekanligini yozgan. Hisob kitoblarga ko'ra, Afg'oniston aholisi 2100-yilga kelib 100 million kishidan oshib ketadi. Afg'oniston etnik tarkibining xilma-xilligi bilan har qancha maqtansa arziydigan mamlakat. Uning hududida qadim zamonlardan beri o'nlab xalqlar va ko'plab qabilalar yashab keladi. Tojiklar va o'zbeklar o'z davlatlariga ega bo'lsalar ham, ushbu millatlarga tegishli bo'lgan millionlab insonlar Afg'oniston hududida hayot kechirishadi. Ular Afg'oniston hududiga qanday borib qolganlar deysizmi? Pushtunlar. Pushtunlar Afg'onistondagi eng yirik etnik guruhlardan biri ekanligini aytib o'tdik. Ular Afg'oniston aholisining 42-40%ini tashkil qiladi. Pushtunlar Afg'on-Eron hududida yashaydigan millat bo'lib, Afg'onistonning janubi-sharqiy, janubi va janubi-g'arbiy hududlariga o'rnashganlar. Pushtunlar sharqiy Eron tilida muloqot qilishadi, ularni boshqa millat vakillaridan milliy an'analari ajratib turadi. Afg'oniston hududidagi pushtunlarning aniq sonini keltirish imkonsiz. Sababi bu mamlakatda 1979-yildan beri aholi soni hisob-kitob qilinmaydi. Ammo shunisi aniqki, dunyoda 42 milliondan ortiq pushtunlar bor, ularning atigi 30%igina Afg'oniston hududida hayot kechiradilar. Pushtunlar ushbu mamlakatdagi asosiy va yetakchi etnik guruhga aylanib qolgan. Tojiklar. Tojiklar zamonaviy Afg'oniston hududida yashovchi, kattaligi bo'yicha 2-o'rinda turadigan etnik guruh hisoblanadi. Turli hisob-kitoblarga ko'ra, ularning soni 10 milliondan 14 milliongacha bo'lishi mumkin. Tojiklar Afg'oniston aholisining necha foizini tashkil qilishi masalasida aniq ma'lumotlarni aytish qiyin. Zero bir necha 10 yillardan beri mamlakatda statistik hisob-kitob yuritilmasligi ham qayd etildi. Turli manbalar bir-biridan farq qiluvchi raqamlar 27%dan 39%gacha degan ma'lumotni keltiradi. Qisqasini aytganda, Afg'oniston hududida yashovchi tojiklar soni 10-14 million kishini tashkil qilishi mumkin. Bu Tojikistonning o'zining aholisidan ham ko'proq degani. Tojikiston hududida yashovchi tojiklar soni 9 million kishidan oshmaydi. O'zbeklar. Mamlakat hududida yashovchi o'zbeklar kattaligi bo'yicha zamonaviy Afg'onistonda 3-o'rinda turadigan etnik guruh hisoblanadi. Turli ma'lumotlarga ko'ra, ularning soni 2.8 million kishidan 4 milliongacha bo'lishi mumkin. Afg'onistonlik o'zbeklarning aksariyat qismi turkiy tilda so'zlashadilar va islom dinining sun'iylik mazhabiga amal qiladilar. O'zbek tili Afg'oniston shimolidagi ayrim viloyatlarda mintaqaviy til hisoblanadi. Bu yerlik o'zbeklarning aksariyat qismi
qishloq xo'jaligi bilan shug'ullanishadi. O'zbeklar o'zbek tilining Farg'ona vodiysi shevasida so'zlashadilar. Ular arab alifbosidan foydalanishadi. Shimoliy Afg'onistonda hayot kechiruvchi o'zbeklar bir nechta urug'larga bo'lingan. Ular orasida quramaliklar, mang'itlar, qo'ng'irotlar, loqaylar, dormonlar, yuzlar, barloslar, qatag'onlar, qarluqlar, qipchoqlar, naymanlar, chig'atoylar va yana 20 ta urug' vakillari bor. Bu yerdagi etnik guruh vakillarining barchasi o'zlarini o'zbeklar deb atasalar ham, ba'zan ulardan millatlari haqida so'ralgan vaqtda o'zbek mang'it yoki o'zbek qipchoq deb javob berishadi. Amudaryo bo'yida Afg'onistonning shimoliy g'arbiy qismida turkiy tilda so'zlashuvchi bir nechta etnik guruh vakillari hayot kechiradilar. Ular orasida o'zbeklardan tashqari turkmanlar ham bor. Ushbu etnik guruhlar Afg'onistonning shimoliy hududlarida istiqomat qilib kelishadi. Ular eng avvalo Badghis va Faryob viloyatlariga ko'chib ketishgan. O'zbeklar esa Hindikush tog' tizmasining shimoliy qismida, Chor viloyatida yashaganlar. Bu yerdagi 4 ta viloyatni 19 asr o'rtalarida afg'onlar bosib olgunlariga qadar ular o'zbeklar xonligi tarkibiga kirgan. Balx va Qunduz ham shular jumlasidan bo'lgan. Bugungi kunda mazkur hududlar Hirot, Faryob, Jovuzjan, Balx, Qunduz, Bag'lon, Badaxshon hududlariga to'g'ri keladi. O'zbeklar ham, turkmanlar ham sun'iy musulmonlardir. Ularning har ikkisida ham patriarxat tuzumi hukmron. Ushbu ikki mamlakat vakillari qishloq xo'jaligi va chorvachilik bilan shug'ullanadilar. Turkmanlar esa gilamdozlik hunari bilan ham dong taratganlar. Odatda o'zbeklar va turkmanlar, tojiklar va afg'onlar umumiy qishloqlarda ahil-inoq bo'lib hayot kechiradilar. Hazoralar. Hazoralar kattaligi bo'yicha Afg'onistonda 4-chi o'rinda turadigan etnik guruh hisoblanadi. Ularning kelib chiqishi Mo'g'ullarga borib taqaladi. Hazoralar Afg'oniston aholisining 5%ini tashkil qiladi. Hazoralarning nomi Eronliklar tilidagi Hezare ming so'zdan kelib chiqqan. Qadimda Hazoralarning aksariyat qismini jangchilar tashkil qilgan. Ular Chingizxon tomonidan Afg'onistonni zabt etilgandan keyin 1221-1223 yillarda hududda qoldirib ketilgan. 1000 nafar askar bu yerdagi chegaralarni qo'riqlagan. Ular Afg'oniston hududida uzoq muddat davomida yashab qolganlar va fors tilida so'zlashuvchi mahalliy xalqlarga aralashib ketganlar. Ularning tillarini o'zlashtirganlar. Hazoralar tog'li hududlarga o'rnashishgan. Ular ayni vaqtda Tog'li Afg'onistonning markaziy hududlarida hayot kechiradilar. Hazoralar Badaxshondagi tojiklar bilan birgalikda yashab kelishadi. Ularning qishloqlari tojik qishloqlari orasida joylashgan. Shuningdek, Hazoralarning alohida qishloqlarini Panjsher va Andarab viloyatlarida ham uchratish mumkin. Hazoraliklarning aksariyati fors tilida so'zlashuvchi shiyalardir. Ular Afg'onistonning markaziy qismida yashovchi Mo'g'ullar, turkiy tilda so'zlashuvchilar kelib chiqishi forslardan bo'lgan millatlar bilan aralashib ketishgan. Ular ham bir nechta qabilalardan iborat bo'lib, Borjiginlar, Barloslar, Naymanlar, Oyrotlar, Jaloriyirlar, Kiroyitlar, Serkitlar, Besutlar, Buloqatlar, O'ngutlar, Barinlar, Uzonlar, Bayatlar, Saljuitlar, Kidonlar, Garlonlar, Xiraginlar, Xarachinlar, Ushinlar, Qarluqlar, Qipchoqlar, Uyg'urlar, Turkmanlar, Qozoqlar, Qirg'izlar va boshqalarini tashkil qilishadi. Aymoqlar. Aymoqlar yoki choraymoqlar kattaligi bo'yicha 5-chi o'rinda turadigan etnik guruh bo'lib, fors tilida so'zlashuvchi Jamshidlar, Firuzkuxlar, Taymani, Temuriylardan tashkil topgan. Ular Afg'onistonning shimoliy g'arbiy qismi hamda Eronning shimoliy g'arbiy qismida yashaydilar. Yarim o'troq hayot tarzini kechiradilar. Ular aholining 5%ini tashkil qiladi. Teng yarmini ko'chmanchilar tashkil qiladilar va fors tilida so'zlashuvchi millat vakillari Afg'onistonning shimoliy g'arbiy qismida yashab keladilar. Aymoq atamasining kelib chiqishi sharqiy turklar va mo'g'ullar bilan bog'liq, ammo aymoqlarning kattagina qismi fors tilida muloqot qilishadi. Aymoqlarda ham urug'lar tushunchasi mavjud. Ular Jamshidlar, Firuzkuxlar, Taymani va Temuriylarga bo'linadilar. Turkmanlar. Turkmanlar kattaligi jihatidan Afg'onistonda 6-chi o'rinda turadigan etnik guruh hisoblanadi. Ular mamlakatning shimoliy g'arbiy qismida Turkmaniston bilan chegaradosh bo'lgan hududlar
Bardis, Faryod va Jawzjon viloyatlarida hayot kechiradilar. Afg'onistondagi turkmanlar zamonaviy Turkmanistondan tashqarida yashaydigan etnik guruhlar orasida kattaligi bo'yicha 2-chi o'rinda turadi. 1-chi o'rinda esa Eron turkmanlari. Turkmanlar mamlakatning shimoliy-g'arbiy qismi, O'zbekiston va Turkmaniston bilan chegaradosh hududga joylashganlar. Turkmanlar afg'onistonlik o'zbeklar qurshovida hayot kechirib keladilar. Afg'onistondagi turkmanlar soni taxminan 1 million atrofida, ular aholining 2-3%ini tashkil qiladi. Nuristonliklar. Afg'onistonning shimoliy-g'arbiy qismida Nuriston viloyatida yashovchi bir-biri bilan qarindosh bo'lgan qabilalar guruhi. Nuristonliklarning bir qismi Kunar viloyatida, shuningdek Pokistonning Chitral okrugida hayot kechiradilar. Nuristonliklar Hindukushning janubiy qiyaliklarida yetib borish qiyin bo'lgan vodiy hududida Alinagar va Pech daryolarining yuqori qismida hayot kechiradilar. Nuristonliklar umumiy hisobda 120 ming kishini tashkil qiladi. Ular Nuriston tilida muloqot qiladilar. U esa Hind-Eron tillari oilasiga kiradi. 19. asr oxirlariga qadar ushbu hududni Kofuriston, ya'ni kofirlar yurti deb ataganlar. Odamlarini esa kofirlar deb atashgan. Bunday nom qo'shni hududda yashaydigan musulmonlar tomonidan Amir Temurning Hindiston yurishi vaqtida kofirlarga qarshi jang qilishi natijasida berilgan. Bunga esa Nuriston yerlarida yashagan odamlarning butlarga sig'inganliklari sabab bo'lgan. 1896 yilda Kofuriston Afg'on amiri Abdurahmon Xon qo'shini tomonidan bosib olingan. Shundan keyin hududga islom dini keng yoyildi. Mamlakatning nomi esa Kofuristondan Nuristonga, Nur mamlakatiga o'zgartirildi. Ayni vaqtda viloyat odamlarini Nuristonliklar deb atashadi. Nuristonliklar orasida islom dini keng yoyilgan bo'lsa ham, ular uzoq vaqt davomida o'z e'tiqodlaridan voz kechishmagan. Afg'oniston bir necha millat vakillarini o'z bag'riga jamlagan, ko'plab millat vakillari ahil inoqlikda, birodarlikda hayot kechirib kelgan betakror mamlakat. U o'z vaqtida Zahiriddin Muhammad Boburning sevgan maskaniga aylangan. Bobur ushbu zaminga dafn etilgan. Boburiy shahzoda Zahiriddin Muhammad Boburning o'g'li Hindol Mirzo ham Qobuldagi bog' Boburdan qo'nim topgan. Buyuk Navoiy Hirot bag'rida dunyoga kelgan. Hayotini mana shu yerda o'tkazgan. Afg'onistonda buyuk o'zbek olimi Abu Rayhon Beruniy ham abadiy qo'nim topgan. Afg'oniston ko'chalari o'q ovozlariga emas, bolalarning kulgusiga to'lishiga arziydigan mamlakat. Bu yerda yashaydigan millat vakillarining har biri o'z madaniyatini kelgusi avlod vakillariga tashuvchi vositachilardir. Istagimiz Afg'oniston zaminida har doim tinchlik bo'lsin. Mamlakat odamlari har zamon baxtdan masrur bo'lib yashasinlar. Bobolarimiz qabri joylashgan afsonaviy mamlakatga tilagimiz aynan mana shu.